endi boshqa xabarlar xususida 2020 yil aholini ijtimoiy himoya qilish borasida tub burilish yili bo'ldi bu ezgu ishlar joriy yilda ham keng miqyosda davom ettiriladi murojaatnomada aytilganidek 2021 yilda birinchi marta byudjetdan 900 nafar chin yetim yoshlarni uy joy bilan ta'minlashga 50 milliard so'm ajratiladi ehtiyojmand oilalarni uy joy bilan ta'minlash borasida 2020 yilga nisbatan 2,5 barobar ko'p oilaning ipoteka krediti bo'yicha dastlabki badallarni to'lash va kredit foizlarini subsidiyalash uchun 2.4 trillion so'm yo'naltiriladi navbatdagi lavhamizda andijon viloyatida og'ir ijtimoiy vaziyatda yashayotgan ayollarning 337 nafariga imtiyozli uy joylarning topshirilishi xususida so'z boradi keyingi 3 yil davomida andijonda 1031 nafar og'ir ijtimoiy vaziyatda yashayotgan ayollar uy joy bilan ta'minlandi 164 nafar uyga o'ta muhtoj kam ta'minlangan nogironligi bo'lgan xotin qizlarga xonadonlar topshirildi ushbu baxt oshiyonlarining 124 yuz tuman va shahar hokimliklarining homiylik mablag'lari hisobidan qurib berildi tahlillarni viloyatning marhamat tumani misolida davom ettiramiz marhamat tumanida 50 ga yaqin ayollarimiz uy joy bilan ta'minlandi 2019 yil davomida tuman obod tuman dasturiga tushishi munosabati bilan bizni yigirma nafar ayollarimiz og'ir ijtimoiy vaziyatga tushgan ayollarimiz uchun baraka chevarlari sexlari tashkil qilindi va bu sexlarga shu og'ir ijtimoiy vaziyatdagi ayollarimiz ish bilan ta'minlanib uy joy berish masalalari ko'rib chiqildi biz ikki ming yigirma birinchi yil mobaynida yurtboshimiz murojaatnomasida ko'rsatib va belgilab berilgan vazifalarga asosan ayollarni ijtimoiy himoyaga olish ularni bandligini ta'minlash ular uchun qulayliklar yaratish borasida o'zimizga bir qancha vazifa va chora tadbirlar belgilab oldik uzoq yillar davomida o'z uyi bo'lishni orzulagan arofat qorabboyeva ham uch nafar farzandi bilan yangi uyga ko'chib kirdi bu kunga qadar u ijarama ijara qiyinchilikda yashab keldi ikki ming yettidan beri ijarama ijara yurardim xaroba uyda ham yashadim to'g'risi to'rt yerga ko'chdim mana prezidentimizga mingdan ming rahmat mana o'zim xudoga shukur uyim bo'ldi mana bolalarim uydan bu uyga bu uydan uyga kirishib mazza qilib yashayaptiz muhimi ular bugun ishli ham bo'lishdi davlat tomonidan boshlang'ich badal pullari to'lab berilgan bo'lsada opa singillarimiz uchun xonadoni yonidagi ishga joylab qo'yildi oldingi yashagan joylarimizda bunaqa sharoitga biz zor edik vaqti kelsa issiq suv topolmasdik sovuq suv topolmasdik gazlarimiz yo'q edi hozir xudoga shukur barcha sharoitlarimiz muhayyo ikki nafar farzandi bilan ota uyida yashab kelgan dilfuza isayeva uchun ham yangi yil omadli boshlandi barcha sharoitlarga ega bo'lgan baxt qo'rg'onida bugun ko'ngli to'lib yashamoqda issiq sovuq suvlar elektr ta'minoti qo'yingki bolalar maydonchasi maktabgacha ta'lim tashkiloti barcha barchasi aynan ular uchun muhayyo qilingan ikki ming yigirma birinchi yil bizga omadli yil bo'ldi uy joyga ega bo'ldik zamonaviy uy joyga ega bo'ldik tuman hokimiga murojaat qilgandim bizna tekstilga ishga olib kirib meni ish bilan band qildi fayzga to'lgan oshyonlarda shukronalik ertangi kunga ishonch mujassam muhimi har bir ayolning yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan ko'ngli to'lgan joriy yilda ham uy joy berish ishlari davom ettiriladi